Assalomu alaykum, Yaqub House obunachilari. Biza bugun Ko'pal Kassatni orqa tarafidagi Novostroykadamiz. Yaqinlar bilasizlar, bu yerda 2 dona dom qurildi, Novostroyka. Shu yerda 4-5 qavat, ya'ni duplex kvartiradamiz. 140 metr kvadrat. Oxirgacha ko'ringlar, narxi o'ta darajada shokolad narxlarda bo'ladi. Yaqinlar bu yerimizga ko'rib turganingizdek, prixojiy zona edi. Qaranglar, eshiklar ham zamonaviy eshiklardan qo'yilgan. Prixojiy zonamizni ko'rdingizlar, birinchi chetdan ko'rib ketamiz. Eng birinchi asosiy xonamiz bu ayollar zonasi, marhamat. Kiraveringlar. Shuningdek, katta bir kuxnyamiz bor, polni kuxnyani garnitur sig'ib turibdi. Videorolikda bir dona spalni garnitur bilan yuqoridagi uголок ketadi ekan, hamma narsa qoladi ekan yaqinlar. Bu yerda o'zini balkon ham bor. Kuxnyani garniturlarni ko'rib tursizlar. Bu yerda bu narsamizdan bir ko'rib berali yaqinlar. Duh kontrolni kotyolimiz o'zini stabilizatorlari bilan bo'linlanib shura joylab ketganlar chiroyli. Endi keyingi xonani ko'ramiz, yaqinlar, ganglar. Yaqinlar, endi keyingi xonamizni ko'ramiz, giraveringlar, marhamat. Kvartirani ko'rib turganlaringizdan past 70, yuqori 70 bo'lgani sababli xonalari katta tushgan. Yaqinlar, polni patologlarni ham chiroyli naqshli qilib, tuzib qo'yibdilar. Endi keyingi xonamizni ko'ramiz. Gang, marhamat. Bu yerimiz zal oladi, mehmonxona. Shunda mehmonlarni kutib olib, tashkillanib berib, tashkillashtirib izlaysiz. Tushunasizlar, kundariyalarini. Shuncha odam sig'adon katta bir mehmonxonasi. Bu yerda pastki qavatimizda yaqinlar zinani tenda hojatxonasi. Ko'rib turibsiz. Endi ikkinchi etajni ko'rib chiqamiz. Marhamat, chiqaveringiz. İkinci qavata chiqdik. Yaqinlar, ikkinchi qavata chiqqanimizdan bu kanatimiz katta zal. Yaqinlar, menga eng yaqin yerim bu yerda dushuna qaranglar. Izzatib berdi. Stol tennisdan bosib beradigan yeri ko'payma qaranglar. Bu yerda yana aytganimda ishi uголок ketadi, bu stol tennis ketadi. Lekin zalning kattaligini ahamiyat beringlar. Hop, shu katta tushgan. Mana bu banketli zal deb bo'pti bu yer kattalik. Keyin qaranglar yaqinlar, ganglar. Sizlarga bir spalnidan bir ko'rsatib o'tayim. Bu yerda spalnimiz. Spalni garnitur hamma jihozlari sig'gandan tashqari ham shuncha mestam qolib ketib turibdi-dan bu yerda ko'rib turibsizlar. Chiroyli lyustralar qo'yilgan. Yana shu spalni garnitur bilan yangi uголок ketadi ekan. Kattaligini ko'rdingizlarmi yaqinlar? Bu hovli zallada bo'ladi, bilsangizdan, milliy xonalarning kattaliklari. Bu yerda bir dona yana ham ko'rib o'tadigan yerimiz yaqinlar yuvinish xonasi bo'ladi. Yuvinish xonasidan bir ko'rib olinglar, kafillar bilan patologacha jihozlangan, hamma narsalari tayyor. Buni yuqoridan qaranglar, bu yerda cherdak ham qo'yibdilar, bu yerda saqlash uyingizda kerak bo'lgan narsalarni shura chiqarib qo'yarasiz cherdakka. Yaqinlar, kvartirani polnisi ko'rib chiqdik. Yoqqan bo'lsa, bir dona like bosib berasiz, kommentariyani ham oyam istayman bittaman. 140 metr kvadrat, narxini eshitinglar, narxi shokolad. 1 metr kvadrati 4 million 800 so'mdan, primenni 670 million degan summalar gap chiqadi. Shundan ozgina qaytib beraman deb turibdi egasi. Pastda telefon nomerlarini qoldiraman, bemalol murojaat qilavering.